Ha, ya. Ish gaplashdim. Ertadan ishlaysan. Maktabga formangni o'zing qilasan, tushundingmi? Xo'p. Aravani yo'li naqadar uzoq, shu bolani bunchalik sabr. Mo'rsam quyi, nechi pul o'zi? 20 ming. 20 ming? Nima buncha qimmat? Kiyimni narxi oshibdi. A, kiyim bilan mo'rsi nima aloqasi bor? Sizga aloqasi yo'q, menga aloqasi bor. Olasizmi, yo'qmi? Ha, молодец, sendek yoshlarim kamayib ekan. A, endi ishlab uyingga pul olib borasan-da. Yo'q, kiyim olaman. A, kiyim ham yaxshi. A, endi ishlab ota-onangga kiyim olib bersang yaxshi. O'zimga kiyim olmoqchiman. Mo'rsan qo'ychi. Afandini gapi kalta, mevasi hamma xarajda. Xo'jayim, men ishdan ketmoqchiman. Iya, nimaga ketyapsan? Tufliga 200 ming pul yig'ib oldim. Hozir. Allo, ha, ya. Yaxshi ishlayapsanmi? Yo'q, ishdan bo'shayapman. Nega? Tufliga 200 ming yig'ib oldim. A, tufli 300 ming-ku. Uf. Yana 3 kun ishlarkanman. Ildizi katta, mag'zum. Shoda, ketdik maktabga. Ketdik. O'zing g'alati his qilmayapsanmi? Mm-mm. Yur. Harakat barakating qani.